Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan uychi bolalar. Mana shu uy qo'ygandik, срочный bo'lganiga, xullas, narxi tushyapti. Manzil Sergeli, Jdanov, Laylak mahallada, бетонка ga yaqin, katta ko'chadan, ya'ni kirsa 200 metr kiriladi. Uyimizni 1,7 sotu, to'rtta xonadan iborat, зеленый zonasini ko'ryapsizlar. Так, oldindan aytaveramiz, uyimiz narxi bo'lishi 61 ming dollar. Kirib boqamiz. Bu mana кухня si, кухонный mebel o'zini joyida qoladi. Uyimiz kirib yashashga tayyor, yevro remont qilingan. Xo'p, bu yoqda mana спальный, ichkarida санузел. Xonadonimiz 100% тёплый пол da. Mehmonxonani ko'rishingiz mumkin. Kattalar yotoqxonasi va bolalar yotoqxonasi. Санузел. Okul uyimizni narxi 61 ming dollar bo'lish narxi, ipoteka to'g'ri kelmaydi, faqat naqdga. Bundan ham yaxshi uylarni ko'ramiz. Sizlar bemalol подписка tashlab qo'yinglar, bizani kuzatinglar, sizlar bilan uychi bolalar.